Terbiyeletgaya şu Uyg'ur musulmonniki e'tiqodini, g'ururini, izzetini dafsanda qilib xo'rlayotgaya. Men badim basam shu tushga apadi meni. Men ichiga kirdim. Kirsam ichida ashundoq chitliq sim bor ekan. Men turmini ko'rib baxmadim, lekin ko'nglimda kirgan hamon bu turmikan deb o'yladim. Saqchilarning qo'llarida miltiq, tok kaltaklar bor ekan. Dastlabda shu 2 kun shu temir o'rindiqda 24 soat o'tirg'izib qo'ydi. Hatto bunday yotqizmadi. O'tirg'izib qo'ydi. Mana qulamni mushafetda mushta turma, mushafet turdi. Ko'zimni yaga sedaqliq, mana ko'zimni yaga sedaqliq. Qo'lni ayzmayzmadir, putam ishkal bor. Putamni ishkalni mishadan tömürniki bunday itildigan bunday yeri, ya'ni bosidi-da, majburiy sevetidi. I am Mehmetcan Juma. I am in a Uyghur neighborhood in Istanbul. I came here to interview some Uyghurs who recently were released from re-education camps in China's Uyghur region. I want to find out what kind of treatment they received from the Chinese authorities while in detention in the camps. Sırtdan qarasa o yepiq tarbiyalash degan yerning zodi qandoq yer ekanligini belgilab bo'lmaydi. Men uning oldidan necha qitim o'tgan. Uning undaq yer ekanligini men bilmabdi ekanman. Teshidan qarasa u Uyg'ur mahallariga o'xshash darvozalari, naqshlari, bog'cha va uzumtallari bor chiroyli uy. Hech kim uni tarbiyalash markazi deb o'ylamaydi. Hukumat u yerlarni bakla sir tutadi ekan. Atrofdagi qo'shnilar bilmaydi ekan. Ashundaq yerning borligini bilgan bilan zodi nega joylashganligini hech kim bilmaydi ekan. Tutush burg'i chiqargandan keyin menda gunohsiz bo'lgan ekanman. Eng oxirisi o'zimni ma'lum qilay. Qani qechib nega boraman? Qashqa yerim yo'q endi mesela. Pasportum kimligimga menasiga qul pulni selib suratlarimni chiqib bo'lgan ekan. Men amaliyotda menda hech qanday gunoh yo'q endi. Xuddi bir menlar bolalar biz bir yerga berib tamoq yeb keldi deganda ham men turmani kirsam, birisi do'kon qo'shnam, birisi savodishim, birisi burunqi bolalik savodoshlarim, yana birisi bir tunishlarim, yana birisi bir og'aynimning dadasi. Sab atrofimizda tunish bilish. Bir faqat shu 10 necha odamning orasida bir ikkisini tunimayman-da. 3 kichikgina bir uy. Yana aslında bir tal odatdagi gibi nepiz bir palas tashlab qo'yganlik. Shuning ichida 15 adam yotamiz endi. 15 adam. 15 adam 10 yotsak patmaymiz onunla. 15 adam şu bir yotqanda yotqaylar putumuzga ko'yib sap qo'ysa, yotqandi bana. Bir yotqanda yotgan 2 adam birsimizga keynimizni qilib yotgan gap. Bizni hayvon tashlayotgan bizning kiyim-kechaklarimiz maynatdi, purab. Hatta gondopayla u haqoratdan ig'ir haqorat bo'lamdi bir inson uchun. Gondopayla ash darizni endi aniq ichivatga keldi-da. U yuztarafda bir dariz bor, bu yuztarafda bir dariz bor. O'xshamda 2 darizniki nemisida. Men darizni ichivatga kelgan chaqda chapindan pis bilan biz aslında burap etganda biz yüzümüzge bilinmeydi biz tabamlığa şey turgan bo'lgan kun. Pis bilan burnini itib elib engizem derizini açıldı. Biz yüzümüzniki şu vaqtning o'zida naqada sesiq burap etganligimizni shu chaqda men his qilgan. Shunchalik haqoratli bo'lgan ish. Attigina non birdi, non. Kichik shu nondan birini birdimdi. O non bilan bizga saytan deb qo'yamiz. Endi shu ayda atab kelib ketdik edi. Shu sayni yumastilla shunda odamning eskilarini qo'ydi ashpazlikka. Qutlar laylab turgan. Onda hech qanday bir ta'mi yo'q. Hatto ba tuzni to'kib atmaydigan odamni qo'ydi ekan. Shu saytan deb shu sayni tashlagan suv bilan non bir dana. An tushda guruj yashaydi Shipanda. Gayet qattiq yo'q, gayet is o'tib ketgan boshqa. O tamoqning sufti bilan hech kimning kari yo'q shunga keldi. O'lishimizni xohlaydi uning ichida. An kechda 2 dona hornan, moma, ulardan choy bitash. Naqshimiz baras, uni unutib qopdim. Tamoq yig'ilgandan keyin partiyani kuylaydigan naqshlarni o'qiymiz. Meyo Gongchandang, Meyo Shinjungo degandek naqshlardan birini o'qib yetib, andin tamoq yeymiz. Harlaşan bizden. Qiynaşan. 3 vaqt tamoqqa bir o'qilsadi, 3 vaqt tamoqqa yeni bir naqsi baxan zo'cha.
ikki naqshi ikki ekan. Tamoq bitgan vaqtida ikkilisini o'qib, o'qiyolmasa, obdayoq o'qiyolmasa, belak o'qira deb yana qayta o'qib, o'lchamlik o'qimoqchi tamoq yemaysiz deb. Ularning muomalasi bak qo'pol. Bizga doim biz sizlarga ko'ngil bo'lib, sizlarni yomon yo'lga kirib ketmasin deb maktab ochdik. Bir kasal rayonga kirib qolganlarmi yuqumlandi. Buni bir davolash o'rni deb tushensanglar bo'ldi. Bu doktorxonamiz sizlarga haqsiz yechib o'tildi. Har kun atdigan soat 8 dan kech soat 6 gacha o'rganish qilasizlar. Biz qachon qaytishga ruxsat qilganda andan qaytisizlar deydi. Shu dars o'tganimda. Dars o'tib, butunlay dinni ayblayotgan. Ularning asosli bir maqsadi bizni shu diniy asabiylikka qarshi turish, partiya hukumatniki men berganda ne'matdor bo'lish, qasam qildirib, dars so'zlatkizib, hinda qilish bilan ana ularga o'tadi. Yana bir kishi paydo bo'libdi ekan. U asosan millatlar ittifoqligi to'g'risidagi so'zlarni so'zlaydi ekan. Masalan, Xanzular bo'lmasa bizning bugungi Şinjan bo'lmaydi. Hozirgi taraqqiyotimizning hammasi Xanzular sababli bo'lgan. Bularning madaniyati intayin ilg'or bir madaniyat. Biz mi aşılarını öğrenişimiz gerek degandek mazmunda. Ovozini anlab o yerda tilovat qilgan, qoidalarni tip ananing qilayotgan zulmning ovozi aniq holat turib anglasangiz o'zimiz garchi zulmning ichida endi. Ama shu holatda anglasimi bir-birimizga qalab shunchalik o'hsinib ketamiz endi. Urtgan ish deganda kuniga tayoq yetgan ish bor. Hatto shu Xanzular ishadiki, navbatchi Xanzu kadrlar ko'ngil mas'ulab kirib shuni ichiga. Mas'ulab kirib. Shu bir ikki kamerdagi ballarni ochib, ayna chiyqirtayotganga var. Uning ichi yepiqliq olgandan keyin ovoz yenib kardolida. Anda chiyqirib ketgan. Ko'ngil aytish uchun anda. Ko'nglimga shu yerda tunji qitim o'lib ketsam bo'pti ekan degan xayol keldi. Mushu yerda jinim chiqib ketsin bo'pti ekan deb o'yladim. These and many other Uyghurs like them remain in Turkey, uncertain of their fate. They don't know if they'll ever be able to return to their homeland.